Yoshlikda qahramonlar kinodi. Shunaqa bo'lonlarmi kinodam? Plasha xilpirab uchar samoda. Ular bizni asraydi balodan. Mushaklari ko'rinardi toshdik. Menimcha dadamdan ham kuchli. Ko'zidan nur sochardi quyoshdek. Yuta olmaydi hatto Brusli. Kattaroq bu bizlardi mullarni. Kinolardagi qahramonlarni. Ularga yordam bersam bo'lardi. Men bilardim ko'plab yomonlarni. Izladim plash taqqanlarni. Savlatli gavdalilar ichidan. Ko'rdim juda kattalarni. Hech kim kuchli emas shu darajada. Osmonda ham uchmadi kimdir. Ko'zlardan ham olov chiqmadi. Demak qoldi ular yoshligimda. Balki bordir qandaydir hikmati. Hayot xuddi yo'qotdi rangini. Axir qahramonlarsiz qiyin. Bir xil kunlar bo'lmaydi yangilik. Kerak qahramonlar sizga ham. Atrofda oddiy odamlar to'la. Bajaradi har kuni bir xil ishni. Ular toza qiladi ku yo'lim. Men bilaman faqat kir qilishni. Oddiygina kiyimlarda ular. Ba'zan xallat, ba'zida uniforma. Aslida chin qahramonlar kushular. Shuncha yillar yashadim shuni ko'rmay. Belini ayamay sovuqlarda. Ishlaydi qilmasdan kinoya. Ular yurmasa ham sovutlardi. Bizni haqqon qiladi himoya. Bildim dadamni charchagan qo'llari. Qaytdagi vandamni kidanam zo'rro. Yaxshilab ko'rsam hayotda to'llarang. Va kerak emas buning uchun zo'rro. Qahramonlar yonginamizda. Har kuni qilishadi bir xilishni. Ayamay tunu tongina bizdan. Ulardan o'rgan sabr qilishni. Qahramonlar plash kiymas ekan. Ular kuchli emas pahlavonday. Bu oddiy odamlar oddiy emas ekan. Ular chinakam qahramonlar. Qiladi katta pullar kutmay. Ularning ishlari ko'rinmaydi, to'plamaydi like. O'z burchini o'ylab o'zini hech ham o'ylamaydilar. Ular haqida qo'shiqlar ham juda kam aytilar. Ular tinmay ishlaydi oilasini asrash uchun haftan. Ular tinmay ishlaydi operaman deb kitob daftar. Ular uyim joyim deb 6 kun ishlaydi har hafta. Ular sovqotadi oilasi qolmasin deb zaxta. Hammasi yaxshi deb qo'masa ham ide o'zini gapdi deb qiladi jim shuni kichkina kattiga doim xizmatdiga biladi baxtimga bir kuni qaytishini zor emas maqtovga achmas vaqtiga yo'li aniq quni 100% shu ayon bu zamon shu chinakam qahramon axir kino emas bu hayot. Qahramonlar yonginamizda har kuni qilishadi bir xil ishni. Ayamay tunu tongina bizdan. Ulardan o'rgan sabr qilishni. Qahramonlar plash kiymas ekan. Ular kuchli emas pahlavonday. Bu oddiy odamlar oddiy emas ekan. Ular chinakam qahramonlar. Asli qahramonlar o'shalar.